Mana bu reklamadagi o'sha kichkinagina chalk mashinachamiz. Bu chalk mashinamizni qulayliklari: korobkasida 5 ta mokkisi, zapas hamda bitta ignasi bor va buni oyoq bilan ishlatsa bo'ladigan tepkisi va agar buni ishlatmagan holimizda mana bu knopkasi orqali ishlatsa bo'ladi. Mana yana buni elektr tarmog'i orqali yoki bo'lmasam batareya orqali ham ishlatsa bo'ladi. Mana hozir ishlatgan materialimiz qalin material, lekin tikishi judayam oson hamda to'g'ri, mana, аккуратный tikilgan.